tug'iladigan farzandning o'g'il yoki qiz bo'lishi kimga bog'liq? Men sizlarga buni oddiy tilda tushuntirib beraman. Agarda sizni ayolingiz bitta yoki bir nechta qiz farzand dunyoga keltirgan bo'lsa, siz uni ayblashga shoshilmang. Qiz farzandli bo'lganini eshitgan erkaklar ayrimlari bu narsaga shukr qilsa, ayrimlari xotiniga jahl qiladi. Sabab kimda? Erkakdami yoki ayolda? Odam zoti yoshligidan ulg'aygan sari unda o'zidan nasl qoldirish uchun instinkt rivojlanadi va o'ziga u juft topadi va bu instinktni jinsiy aloqa orqali amalga oshiradi. Jinsiy aloqa bo'ldi, erkaklarda eyakulyatsiya jarayoni yuz beradi, ya'ni bu sperma chiqishi. Bu sperma tarkibida ko'zga ko'rinmaydigan mayda spermatozoidlar bor va bu spermatozoid borib ayolning tuxum hujayrasi bilan birlashadi va ma'lum muddatdan keyin embrion paydo bo'ladi. Spermatozoid bu gaploid hujayra hisoblanadi va unda 23 ta xromosoma bo'ladi. Shu xromosomalardan faqat bittasi jinsiy xromosoma bo'ladi. Ko'z rangimiz, bo'y uzunligimiz haqidagi ma'lumotlar aynan mana shu xromosomada saqlanadi. Bu jinsiy xromosoma ayol tuxum hujayrasida faqat qiz homila bo'lishiga javob beradi. Erkaklarda esa urug'lantirish uchun kelgan spermatozoiddagi xromosoma yo qiz homila qiladigan yoki o'g'il homila qiladigan xromosoma bo'ladi va qaysi biri kelib urug'lantirishi bu bizning qo'limizda emas. Homila jinsi kimga bog'liq ekanini bilib oldingiz. Ekrandan uzoqlashmang. Yana bitta ma'lumot. Odamlar orasida o'g'il farzand xohlab doktorlarga, qatan-qadir tabiblarga borib lecheniya oladigan, davolanadigan, o'zini vaqtini va pulini ketkazadigan odamlar ham bo'lar ekan. Birorta urolog yoki ginekolog yoki tabib sizda homilani o'g'il yoki qiz qilib bera olmaydi. Va yana bitta narsani bilib oling, jinsiy aloqada er-xotinlar qanaqa holatda bo'lishi yoki jinsiy aloqa qanaqa pozada o'tishi homila bo'lish yoki bo'lmasligi ham sabab emas. Chunki ayrim doktorlar orasida shunaqa ma'lumotlar berishadi yoki odamlar orasida shunaqa noto'g'ri fikrlar yuradi. Jinsiy aloqada xotin mana bunaqa yotsa, ayol yoki bunaqa yotsa homila bo'ladi, homila sekin bo'ladi, homila tez bo'ladi degan ma'lumotlar yuradi. Bularning hammasi noto'g'ri, bularga ishonmanglar. Xullas biz qanaqa jinsda yaratilishimiz bu yaratuvchining qo'lida. Fikr qiling. Agarda video foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib qo'ying va kanalimga obuna bo'lib qo'ying.